Mən şifakar mənim. Şunun üçün student paytımda mən cüdayım yaxşı düşüngən, mən Uzbek dilini bilişim şart. Şunun üçün mən öyrəndim Uzbek dilini. Bilirsizlər ki, bizge köpünce bemorlar keladi, başka vilayetlerden keladigan bemorlar, onlar hammasi rus tilida emas, o'zbek tilida gapirishadi. Shuning uchun agar men ularni tushunmasam, ular tushunadigan tilda so'ramasam, javobda ololmayman deb o'zbek tilini o'rganishga majbur qilganman o'zimni. Shuning uchun tez orada 1 yil ichida men o'zbek tilini o'rgandim. Rus tilida gapiruvchi odamlar ular tushunadigan tilda tushuntirish kerak. O'zbek tilini. Afsus, menimcha yaxshi kitoblar yo'q. Ruslarga rus tilida tushuntiradigan kitoblar. Men maktab davrimda ham men ko'p qiynalganman, o'zbek tilini bilmaganman-ku. Shuning uchun 2 olganman, 3 olganman, 4, 5 hech qachonda olmaganman. Chunki o'qituvchilar o'zbek tilini o'zbeklardan boshqa millatlarga yaxshi tushuntira olmagan. O'zbekistonda qolgan boshqa millatlar ularning qolganining sababi ular O'zbekiston yashamoqchi. Ammo ularga qiyin o'zbek tili. Shuning uchun o'zbek tilini xorijiy til sifatida o'rgatadigan uslublarni, metodikalarni ko'paytirish, rivojlantirish kerak deb o'ylayman. Rus tili o'zbek tilining rivojlanishi uchun hech qanday xavf keltirmaydi. Lekin o'zbek tilini xorijiy odamlarga o'rgatadigan metodikalaringizni siz ko'paytirib rivojlantirishingiz kerak deb o'ylayman.